noto'g'ri ichish hattoki odamni o'ldirishi ham mumkin. Bugun o'sha hamma bilgan ozdiruvchi deb tanigan chia urug'i haqida gaplashamiz. Chia urug'i kletchatkaga boy bo'lganligi uchun hazmni yaxshilab, ichak tizimiga yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Yurak uchun koni foyda, chunki tarkibida omega 3 bor. Qondagi qand miqdorini me'yorda ushlab turgani uchun saxri borlar ham ichsa foydali bo'ladi. Va eng muhimi, energiya beradi, bo'g'imlarni mustahkamlashga ham juda yaxshi yordam beradi. Yuqorida aytib o'tganlarim siz bilgan chia urug'ining foydali xususiyatlari. Endi esa zararli tomonlariga to'xtalib o'tamiz. Agar me'yordan ortiq yoki noto'g'ri iste'mol qilinsa, sizni semirtirib yuboradi. Qorinni dam qiladi, allergiya berishi ham mumkin. Pochkaga tosh yig'ishi mumkin. Davleniyasi borlar ehtiyot bo'lishi kerak. Sababi davleniyani o'ynatib yuborishi mumkin. Chia urug'i suvni o'ziga juda tez shimib oladi. Shuning uchun to'g'ri tayyorlab ichmasangiz, tomoqda shishib, tiqilib qolish xavfi bor. Nafas yo'llarini qisib qo'yadi. Chia urug'ini qanday iste'mol qilish kerak? Kuniga 1-2 choy qoshiqdan oshmasligi kerak. Qatiqqami, suvgami, bo'tqagami, salatgami 15-20 daqiqa oldin solib, keyin iste'mol qilish kerak. Agar sog'lom ozishni xohlasangiz, menga obuna bo'ling. Bir oyda sizni 10-12 kilogramgacha sog'lom ozishingizga yordam beraman.